Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Mana Polonya daraxtini 7-8 yilda shu tayyor bo'ladigan Polonya daraxtini shu ishlov berilmagani turib 2 yil davomida suvda qolib ketgan Polonya daraxtini materiali 2 yil suvda qolib ketganiga qaramasdan bu daraxt hech qanday o'zida o'zgarishlar nima qilmagan. Bildirmadan chirish yoki tanglash alomatlari yo'q. Hozir ushbu daraxti 2-chi kuni suvaramdan chiqarmoqchiman. Berilmoqda.